Salom qiziquvchilar, siz boshqa dunyo kanaldasiz. Hech kimga sir emaski, insoniyat mavjud bo'lgan davrda go'zallik me'yorlari juda o'zgargan va bugungi kunda odamlar ishonch bilan aytish mumkin bo'lgan paytga allaqachon yetib borgan. Chunki bu juda zo'r. Dunyo juda xilma-xil. Bugungi videoda biz sizlar uchun diqqat bilan ko'rib chiqishga arziydigan, haqiqatan ham g'ayrioddiy go'zallikning bir nechta misollarini to'pladik. Ekranga yaxshilab joylashib oling, lekin video boshdayoq like bosish esdan chiqmasin. Maria Oz. Zamonaviy dunyoda nostandart ko'rinishga ega bo'lgan juda mashhur model. Zamonaviy texnologiyalar va internet maydoni har qanday odamga butun dunyo bo'ylab mashhur bo'lish imkoniyatini berishini allaqachon payqagandirsiz. Va bunday atipik qizlardan biri Maria Oz. Ukrainaning poytaxti Kievdan Instagram modeli. Uning eng o'ziga xos xususiyatlari bor. Katta, yo'q, shunchaki juda katta ko'zlaridir. Marianing so'ziga ko'ra, u yuz xususiyatlarini otasidan meros qilib olgan va plastik jarroh yoki biron bir grafik muharrirlarining yordamiga murojaat qilmagan. Kelajakda u eng yuqori shohsupaga chiqishiga umid qilmoqda. Ammo Maria hozirgacha bu bilan shug'ullanmagan. Castingda Marianing bo'yi yetarli darajada emasligini aytishgan. Ammo bu mashhurlikka ta'sir qilmadi. Chunki bugungi kunda qizning Instagram akkaunti allaqachon 111 ming obunachiga ega. Maria ko'pincha multfilm qahramonlari, ayniqsa yapon qahramonlari bilan taqqoslanadi. Bu yerda katta ko'zlari bilan qahramonlarni chizish odatiy holdir va ehtimol bu taqqoslash haqiqatdan ham adolatli. Siz bunga rozimisiz? Harnam Kaur. Sizningcha soqol faqat erkaklarda chiqadimi? Ha bo'lsa unda Harnam Kaur bilan tanishing. Yosh britaniyalik model, dunyoga eng mashhur soqolli ayollardan biri. Hozirda Harnam 28 yoshda, lekin birinchi marta yuzdagi tuklar 12 yoshda yorila boshlagan. O'sha paytda yuzga ta'sir qiluvchi gormonal tashxis qo'yilgan, lekin ish birgina soqol bilan cheklanmagan. Tuklar qo'ltiqdagi va ko'kragidan ham qalin bo'lib chiqa boshlagan. U paytlar qiz hali o'zini o'zi qabul qilishni o'rganmagan edi. Harnam ustidan ko'chalarda va maktablarda kulishardi. Bundan tashqari qiz hatto tarmoqdagi mutlaqo notanish odamlar va foydalanuvchilardan bir nechta jiddiy tahdidlarni olgan. Harnam soqolidan uyalardi va u bilan turli yo'llar bilan kurashishga harakat qilardi. Uni qirdirib tashladi, epilyatsion qildi, yoritdi, lekin hech qaysi usullar yordam bermadi. U faqat yomonlashdi. Lekin oxir-oqibat qiz o'zini va uning o'ziga xosligini qabul qilishga muvaffaq bo'ldi. Harnam uning yuzdagi soqollar bilan kurashishni to'xtatdi va ularga aksincha e'tibor bera boshladi. O'z soqolini, to'g'rirog'i noodatiy soqolini yuzining bir qismi sifatida ko'ra boshladi. Bu kimlar uchundir aqlsizlik bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin baribir bu go'zallik. Kimdir uchun bu haqda Harnamning o'zi aytadi. Men soqolimni qo'yishga qaror qildim va jamiyatdan ayol qanday ko'rinishi kerakligi haqidagi umidlariga qarshi qadam qo'yishga qaror qildim. Bugun men yosh va chiroyli soqolli ayol sifatida yashayotganimdan baxtiyorman. Bu mening tanam ekanligini angladim. Men unda yashash boshqa choram yo'q. Shuning uchun men uni so'zsiz sevishga o'rgandim. Albatta, Harnam hali ham g'ayrioddiy ko'rinishning bir qator kamchiliklariga dosh berishga majbur bo'ladi. Masalan, uni ko'pincha erkak bilan adashtirib yuborishadi va hayratlanarli nigohlar bilan kuzatib borishadi. Qiz uchun esa ichki xotirjamlik ancha muhimroq. Moslashishga erishish oson bo'lmadi va shu bilan birga hozirda Harnam ayrilmoqchi ham emas. Ia Ostergren. Oyoqlarning uzunligi har kim uchun o'ziga xos go'zal, lekin shved modeli Ia Ostergrenning parametrlari shunchaki hayratlanarli. Bo'yining uzunligi 178 cm, oyoqlarning uzunligi esa 108 cm'ni tashkil etadi. Tasavvur qildingizmi? Bolaligidanoq Ia uzun bo'yli va ozg'in edi va shunga qaramay uning uzun oyoqlari boshqalarning e'tiborini tortdi. Albatta, har doimgidek o'spirinlarda bo'lgani kabi bunday o'ziga xos xususiyat masxara qilish uchun sabab bo'lgan. Ba'zida u hatto qaralarga ham duch kelgan. Bunday munosabatga chidash oson emas edi. Natijada psixologik bosim hatto depressiyaga olib keldi. Lekin keyinchalik Ia hamma narsaga qaramay o'zini va tanasini eng qiyin daqiqalarda ham sevishda davom etganini tan oldi. Bir kuni qiz o'z ustida ishlashga va tabiat bergan narsalarni kamchilikka emas, balki afzalliklarga aylantirishga qat'iy qaror qildi va u ko'rib turganingizdek muvaffaqiyatga erishdi. Qizning o'ziga xos qiyofasi va fidoiligi e'tibordan chetda qolmadi. Sport zali,
keyin esa Instagram obunachilari muntazam yangilanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda olingan mashhurlik tufayli u modellik karyerasini juda muvaffaqiyatli qurmoqda. Lekin u haqiqatan ham yirik model agentliklari bilan shartnoma tuzmagan va hozirgi zamonda internet mavjud bo'lgan bir paytda haqiqatan ham agentlik kerak emas. Albatta bu negativ sharhlarsiz bo'lmaydi. Ba'zi odamlar ma'lum go'zallik me'yorlariga rioya qilishadi va nega bunday uzun oyoqlar kimgadir jozibali ko'rinishdan g'azablanishadi. Lekin iya bunday sharhlarga e'tibor bermaydi. Qiz o'ziga ishonadi, tanasini yaxshi ko'radi va natijalardan mamnun. Nastya Jitkova. Siz albinoslarga qaraganda g'ayrioddiy ko'rinishga ega odamlarni deyarli topa olmaysiz. Moskvalik Nastya ham shunday xususiyatga ega. U qorda yoppoq sochlari, qoshlari va kipriklari, shuningdek mutlaqo aql bovar qilmaydigan rangdagi ko'zlari bo'lgan albinos. Nastya Yaponiyada ishlaydi va chin dildan bu mamlakatni yaxshi ko'radi. Tilini o'rganadi, yaponcha uslubda suratga tushadi. Umuman olganda unga bu yoqadi. Shuningdek qiz oliy ma'lumotli huquqshunoslik fakultetiga ega. U universitetni muvaffaqiyatli tamomlagan. Nastyani olomondan ajratib turadigan g'ayrioddiy tashqi ko'rinishi edi. U muvaffaqiyatli, eng mashhur binolar uning rasmlarini ta'qib qilmoqda. Albatta, Nastya tanasining xususiyatlari noqulayliklarni beradi. Masalan, ko'rishning buzilishi sizni linzalar kiyishga majbur qiladi va quyosh nuriga juda sezgir bo'lgan teriga ko'proq quyosh kremi kerak. Hatto qishda qiz yorqin quyoshdan kuyishi mumkin, ammo shunga qaramay Nastya mutlaqo baxtli hayot kechirmoqda. Nikiya Phoenix. Sizningcha sepkillar unchalik chiroyli emas va faqat oq rangli, qizil sochli odamlarda uchraydimi? Bekorga. Nikiya Phoenix ismli amerikalik modellik biznesdagi barcha hamkasblardan deyarli farq qiladi. Tabiiy qora sochlari, qora terisi va qizning deyarli butun tanasini qoplagan katta yorqin sepkillar uning tashrif qog'oziga aylangan. Nikiyani xunuk deb atash uchun tillarini burishadi va hammasi xuddi ertakdagidek boshlandi. Bu g'ayrioddiy qizni Alternative Apparel kompaniyasining moda kiyimlarini tikish bilan shug'ullanadigan xodimlardan bir payqab qoldi. Los-Anjelesdagi kichik kafelardan birida, u yerda Phoenix bir chashka qahva ichish uchun kelgan edi. Ha, mana shunday oddiy bir chashka kofe butun hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartirishi mumkin. Albatta, bolalikda uning modellik karyerasining boshlanishidan ancha oldin Nikiya tengdoshlaridan ortda edi. Xayriyatki, bu qizning o'zini o'zi qadrlashiga ta'sir qilmadi. U kamera oldida o'zini qulay his qiladi va odamlar bilan xotirjam muloqot qiladi. Bugungi kunda Nikiya uning karyerasi rivojlanmoqda va bizga agarda sizni kimdir bir chashka qahva bilan mehmon qilmoqchi bo'lsa, uni rad etmaslikni maslahat berib qolmoqda. Axir bir chashka qahva mo'jizalar yaratishi mumkin ekan. Slick Woods. Slick Woods ismli model bor yo'g'i 22 yoshda va u moda sanoati uchun haqiqiy sensatsiya. Woods siz podiumda yoki moda jurnalida ko'rishni kutgan modellardan butunlay farq qiladi. Sochlari juda qisqa va tishlari o'rtasidagi keng bo'shliq. Bolaligida Woodsni masxara qilishardi. Bundan tashqari qiz kambag'al oilada tug'ilgan va tom ma'noda noldan ko'tarilgan. Uning tarjimai holida hamma narsa bo'lgan: qashshoqlik, noqonuniy moddalar, firibgarlik, bank kartalari va yana mayda firibgarliklar. Lekin Woods moda olamiga kirib kutilmaganda tezda eng yuqori cho'qqilarga ko'tarildi. Albatta, bu mashhurlar ishtirokisiz bo'lmadi. Albatta, masalan Rihanna. Umuman olganda Woods va Rihanna o'rtasida juda iliq do'stlik bor va bizning qahramonimiz xonandadan juda minnatdor. Buni tushunish uchun Instagramga qarash va bu ta'sirli satrlarni o'qish kifoya. Bugun onam menga qo'ng'iroq qildi. Men unga u go'zallik timsoli ekanligini aytdim. O'yin qoidalarini o'zgartirgani uchun Rihannaga rahmat va barcha qora tanli qizlarni yashashni eslatgani uchun va barcha ayollar o'ziga xos, go'zal. Liza Ostanina. Nostandart go'zallik haqiqatan ham dunyoni zabt etishni allaqachon tushungan bo'lsangiz kerak. Va bizda ko'proq misollar bor. Nijniy Novgorodlik rus ayoli Liza Ostantina hech qachon model bo'lishi mumkinligiga ishonmagan. Chunki uning tashqi ko'rinishi go'zallikning klassik me'yorlariga mos kelmaydi. Hech qanday katta ko'zlar, yumaloq yuz va toza burun bular qizda mavjud emas. Biroq vaziyat boshqacha bo'lib chiqdi va qiz 15 yoshda Yaponiyaga ishlash uchun ketdi. Qizning modellik karyerasi uchun u hatto maktabni
otasini tark etishga majbur bo'ldi. Chunki otasining doimiy poytaxtlar aro sayohati qizni o'qishga bermasdi. Shuni aytish kerakki, bu borada nafaqat Lizaning o'zi, hatto moda mutaxassislari ham juda shubhada edilar. Ular qizning tashqi ko'rinishi unga podium modellardan tashqariga chiqishga imkon bermaydi deb ishonishgan. Lekin ular hammasi noto'g'ri fikrda edi. Bugungi kunda Liza muntazam ravishda reklama kampaniyalarini tijoriy suratga olish va yorqin sahifalarda qatnashadi. Uning fotosuratlari allaqachon Italiyaning Vogue jurnallarida, raqamlarida, intervyularda va Harper's Bazaar'da nashr etilgan va Instagramini minglab muxlislar kuzatib boradi. Daki Tot. Dakining rasmiga birinchi marta qaraganingizda u Barbiega o'xshash qo'g'irchoqni tasvirlanadi deb o'ylashingiz mumkin. Tashqi ko'rinishi juda mukammal. Silliq teri, eng to'g'ri yuz xususiyatlari, ipak sochlar. Yo'q, aniq bu qo'g'irchoq yoki qandaydir kompyuter modelimi? Hozirgi kunda hamma narsani chizishlari mumkin, ammo bu tirik odam. Daki Janubiy Sudandan, lekin Avstraliyaning Melbourne shahrida tug'ilib o'sgan. Uning 7 aka-uka va opa-singillari bor. Bu ism boshqa sinfdoshlari uchun shunchalik qiyin bo'lib chiqdiki, oxir-oqibat ular qizga Daki laqabini berishdi. U kimgadir haqoratli tuyulishi mumkin, ammo bizning qahramonimiz uchun emas. U hatto yangi ismdan zavq oladi. Esda qolarli tahallusi bo'lgan Daki Tot avstraliyaliklarning navbatdagi top modellari tanlovida qatnashib mashhurlikka erishdi va qiz albatta darhol e'tiborga tushdi. Garchi odatda bunday go'zallik va mashhurlik nafratlanuvchilardan xoli bo'lmagan. Qizning aytishicha u ko'p marta ijtimoiy tarmoqlarda e'tirozlarga duch kelgan. Kamsitish va haqorat va hamma ham bunga dosh bera olmaydi. Lekin oxir-oqibat Daki o'zida kuch topdi. Bugungi kunda u mashhur brendlar bilan hamkorlik qiladigan muvaffaqiyatli model. Ba'zilar uni Naomi Campbell bilan solishtirishadi. Boshqalar esa Daki Rihanna'ning yoshligi deyishadi. Xo'sh, siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Do'stlar, mana shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, demak kanalga obuna bo'lish vaqti keldi. Bizni kuzatib boring, eng sirli va qiziqarli videolar sizni kutmoqda.